Assalomu alaykum. Bozorlarda sotiladigan mayda arzon baliqdan ham yosh bolalarga ham qo'rqmasdan bersangiz bo'ladigan qiltinoqsiz suvli mazali kotlet tayyorlab bo'lishini bilarmidingiz? Bu retsept albatta saqlab qo'yilib, bundan keyin doim shunaqa tayyorlaydigan bo'lasiz. Birinchi bo'lib baliq filesini qiltinoqga taqab, filesini shilib olamiz. Shunda ichak-chavolarini tozalashingiz ham shart emas. Qolgan qismini ham tashlab yubormasdan ichak-chavolarini tozalab, sho'rva solib qo'ysangiz bo'ladi. Marliga o'rab solsangiz sho'rvaga qiltinoqlari chiqib ketmaydi. Baliqni tayyorlab olganimizdan so'ng bir dona piyoz, yarimta pomidor, ozroq dungan qalampir solib, go'sht maydalagichi mayda teshigidan mayda qiltinoqlari yo'q bo'lib ketishi uchun 2 marta chiqarib olamiz. Qiymani suvini me'yorlashtirish uchun oxirida bir bo'la non ham sovuramiz. Endi tayyor bo'lgan qiymaga tabga qarab tuz, murch, qurtilgan sarimsoq piyoz solib, kotletlar quruq bo'lib qolmasdan suvli bo'lib, mazasi o'zgacha chiqishi uchun ozroq sariyog' solib, endi qiymaga ishlov beramiz. Qiymaga ishlov berishda birinchi yaxshilab aralashtirib, keyin shunaqa ishqalab, yaxshilab urib ishlov bersanglar, qiymangiz yopishqoq bo'ladi, pishirganda uvalanib ketmasdan tishlaganingizda g'irchillab turadi. Kotletlarni yana ham mazali va xushbo'y qilish uchun sarimsoq piyozli suv tayyorlab olamiz. Sarimsoqni qaynatishda, qaynab chiqishi bilan o'chirib, sovutib foydalansangiz bo'ladi. Qiyma qo'limizga yopishib qolmasligi uchun sarimsoq piyozli suvda qo'limizni qo'llab, o'zimiz yoqtirgan shaklda berib qovurib olamiz. Qovurishda tovaga ozroq yog' solib, hamma tomonni shunaqa qizartirib olib, sarimsoq piyozli suv solib, 10 daqiqa past olovda dimlab qo'yamiz. Ushbu kotlet oilamizga hammaga yoqdi. Bu jonim 5 baho qo'ydilar. Bolalar hattoki baliqligini ham sevishmadi. Yaqinlarga ham ilinib, retsept ulashib qo'yinglar. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like ayamasangiz xursand bo'laman.